Assalomu alaykum. Obiddomla taklifi bilan darsni boshladik. Mavzu taqdimotni yaratish rejasi. Har qanday yaxshi taqdimot reja bilan boshlanadi. Slaydlar soni va mazmunini avvaldan oylab oling. Ikkinchi qadam maket tanlash. Home menyusidagi layout orqali mos maketni tanlang. Slaydga matn qo'shganda juda ko'p yozmang. Qisqa va aniq ma'lumotlarni kiriting. Rasm taqdimotni jonlantiradi. Sinf menyusidan Pictures bo'limini tanlang va rasm qo'shing. Professional daraja uchun Sinf menyusidan audio tanlab ovoz qo'shishingiz mumkin. Natijada slaydda play tugmasi chiqadi. Navigatsiya tugmalari muhim. Insert va shapes orqali oldinga yoki orqaga o'tish tugmalarini qo'shing. Yakunda Uni Slideshow menyusidan From Beginning tugmasi orqali tekshirib ko'ring. Hammasi joyidami? Barakalloh. Amaliy savol, rasm va ovoz qaysi menyudan qo'shiladi? To'g'ri javob Insert menyusidan. Bugun rejalash va media qo'shishni o'rgandik. Obuna bo'ling va ulashing. Xayr.